Poytaxtimizda ichki ishlar organlari ekspert kriminalistika bo'linmalari xodimlari o'rtasida eng namunali ekspert kriminalistika jamoasi va eng yaxshi ekspert kriminalist ko'rik-tanlovining respublika bosqichi o'tkazildi. Unda tanlovning hududiy bosqichlarida g'oliblikni qo'lga kiritgan jami 48 nafar ekspert kriminalist ishtirok etdi. Bugungi kunda ekspert kriminalistlar tomonidan olib borilayotgan ekspertiza va tadqiqotlar sud tergov faoliyatining ilmiy asoslangan sud ekspertiza xulosalari bilan ta'minlanishida katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Mazkur tanlovda ham ishtirokchilar ushbu yo'nalishdagi nazariy va amaliy bilimlarini sinovdan o'tkazdi. Ko'rik tanlovi shartlari yaxshi tashkil qilingan, sababi har bir xodimning nazariy bilimlari, amaliy bilimlari hamda intellektual dunyoqarashini shakllantirish maqsadida mana yozma shaklda ham sinovlar qo'yilgan. Bundan maqsad xodimlarning bilimini oshirish, sog'lom raqobatni shakllantirish, xodimlarni o'qitib, o'rgatib, tarbiyalash bilan bog'liq. Jinoyatchilar og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatlarni sodir etib, hodisa joylarida o'z izlarini qoldirmaslik maqsadida turli xil usullardan foydalanadi. Ayni jarayonda jinoyatning kimga tegishli ekanligini aniqlash uchun ekspert kriminalist kuchli bilim va salohiyatga ega bo'lishi kerak. Hujjatning haqiqiyligi bu protsessual jihatdan aytilmasa, bu haqiqiyligi oxirgi yakunda baribir tergov yo'li bilan tasdiqlanadi, lekin ekspert oldiga shu hujjat belgilangan me'yor talablar darajasida ishlab chiqarilganmi yoki rekvizitlarga egami va rekvizitlari standartlarga javob beramanmi talqinda savol qo'yiladi. Tanlov xodimlardagi tashabbuskorlik va yetakchilik fazilatlarini rivojlantirish, yuksak bilimli, professional kasb mahoratiga ega bo'lgan iste'dodli yosh kadrlarni aniqlashga xizmat qiladi. Ekspert kriminalistika bo'linmalarida o'tkazilayotgan an'anaviy ekspertiza turlari, maxsus turdagi ekspertiza turlari va kriminalistik faoliyat yo'nalishi dagi ularni nazariy va amaliy bilimlarga e'tibor qaratilmoqda. Ko'rik tanlovida g'oliblikni qo'lga kiritgan ekspertlar muddatidan oldin navbatdagi maxsus unvonga tavsiya etish, idoraviy va davlat mukofotlariga tavsiya qilish, rahbarlik lavozimlariga tayinlash uchun kadrlar zaxirasiga kiritish, shuningdek rivojlangan xorijiy davlatlarning sohaga oid o'quv yurtlari va tashkilotlarida malaka oshirish uchun o'qishga yuborish imtiyozlariga ega bo'lishadi. Shuningdek, qimmatbaho sovg'a, pul mukofotlari va esdalik diplomlar bilan taqdirlandi. Maqsuda Shirinboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.